Xitay matbuotlarının xəbərə qaraganda 18 yanvar günü ötküzülgən atalmış Şinjan Uyğur Avtonom rayonluq 14-cü növbətlik xalq qurultayı birinci qitimlik yığında Erkin Tuniyaz yana bir qitim raislikka, Zumrat Obul xalq qurultayı daimi komitetining mudirligiga tayinlangan. Bu qitim tayinlangan muavin raislar ichida Yusufjon Mehmet, Merdan Muqit, Qaysar Abdukarim qatorliq 3 nafar Uyg'urning ismi alayida ko'zga chiliqqan. İlgirki muavin reis 2013-yildan boshlab Uyg'ur Avtonom rayonluq siyosiy kengashining raisi bo'lib kelgan Nurlan Abilmajin yana bir qitim Uyg'ur Avtonom rayonluq siyosiy kengashining raisi bo'lib tayinlangan ekan. Xitoy hukumati bu qitim muavin reis qilib tayinlagan amaldor Chinmingo Uyg'urlarga yurgizilayotgan irqiy qirg'inchilikqa bevosita javobgar amaldorlardan biri bo'lib, 2021-yil mart oyida Yevropa ittifoqi Ju Xaylun, Wang Mangshan qatorliq amaldorlar bilan birlikda uningga jazo yurgizgan edi. Yusufjon Mehmet ilgari Uyg'ur Avtonom rayonluq madaniyat va sayohat nazoratining noziri, Xi'an shahrining muavin boshliq qatorliq vazifalarni o'tagan bo'lib, irqiy qirg'inchilik davom qilayotgan 2021-yilda Uyg'ur Avtonom rayonluq partikom doimiy komitetining a'zosi bo'lgan ekan. Zumrat Obul Qosim 1965-yili Qashqarda tug'ilgan bo'lib, ilgari oxir bo'lib Qashqar shaharlik partikom doimiy hay'at a'zosi, Yangisar nahiyasining hokimi, Qashqar viloyatining valisi, Qumul shahrining boshlig'i, Avtonom rayonluq xalq qurultayı doimiy komitetining muavin mudiri qatorliq vazifalarni o'tagan. 2021-yili 10-oyda Avtonom rayonluq partikom doimiy hay'at a'zosi bo'lib, orqadanla birlik sap bo'limining boshlig'i bo'lgan. 2023-yili yanvar oyidan boshlab Avtonom rayonluq xalq qurultayı doimiy komitetining mudirligiga tayinlangandan keyinmi partikomning doimiy hay'at a'zosi va birlik sap bo'limining boshlig'i bo'lib turavergan ekan. Zumrat Obul Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikka yangicha usullar bilan davom qilayotgan 2021-yili o'stirilgan bo'lib, 2022-yili avgust oyida musulmon ellarning Xitoydagi elchixonasi vakillarini Urumchida kutib olishga qatnashgan ekan. 2022-yili 7-oyda Avstraliya strategik siyosat tadqiqot instituti e'lon qilgan bir doklad ko'rsatilishicha, partikom birlik sap bo'limi Xitoyning ideologiya sohasidagi yot kuchlarni yeniq tortadigan va chet ellarda millatchi Xitoy singdirmichiligi ilib boradigan organi bo'lib, chet ellarga so'zilgan qora qo'li orqali chet ellardagi Uyg'ur muhojirlar to'pini parchalash va ularga ta'sir ko'rsatishga urindi ekan. Buningdan qaraganda Zumrat Obulning bu o'rinda davomli huquq tutishi ajablanarli bo'lmasa kerak. Amerikadagi siyosiy analizchilar Xitoy hukumatining azaldan Uyg'ur amaldorlarga ishonib boqmaganligini, xuddi sobiq rais Nurbakirdek ularning roli qimmati tugaganda bir amal qilib ularni jazolaydiganligini yoki ko'zdan yo'qotadiganligini ta'kidlagan. Xitoy hukumati necha 10 yillab Sharq Turkistondan neft qaziyotgan bo'lib, yaqinda cho'nqurligi 8000 metrdan oshadigan neft quduqlari Tarim neftligidan qazilishga boshlagan. Tangirtog' to'rining 9-yanvardagi xabarda aytilishicha, bu xil quduqlarning ko'pinchisi 8 kilometrdan oshadigan bo'lib, Xitoy ta'min etgan neft burg'ulash xaritasidagi son-sanoqsiz chekitlar bu xil quduqlarning navbatda ko'plab qazilayotganligini ko'rsatgan. Bu xil quduqlardan eng yengilari 9325 metr cho'nqurlikda qo'llanish plan qilingan bo'lib, navbatda jiddiy qazilishga boshlagan ekan. Shu sababdan Xitoylar bu quduqqa Xitoydagi eng cho'nqur qo'llangan nuqta deb nom qo'yib olgan. Bu quduqlarning cho'nqurligi dunyodagi eng egiz cho'qqa deb atilayotgan Chomolongma cho'qqisining umumiy egizligidan eshib tushganligi Xitoy axborotlaridan ko'plab o'rin olgan. Xitoyning eng chong energiya ombiri deb atilayotgan Sharq Turkiston yillardan buyon Xitoy iqtisodining jon tomiri bo'lgan neft, tabiiy gaz, ko'mir qatorliqlar bilan ta'minlab kelayotgan bo'lib, Uyg'urlarning namoratlik ichidagi turmushi izchil buningga rushan selishtirma bo'lib kelayotganligi ma'lum. Yaqinqi mezgillarda bu xil zo'r ko'lamdagi energiya qizish paydo qilayotgan ko'plagan ishkilamchi omillar, jumladan suv boyligining xurab ketishi, muhitning ig'ir bulg'inish qatorliqlar har sohaning jiddiy diqqatini qo'zg'ab kelmoqda. Amerika parlament a'zosi Ko'rish Simsning ishxonasi 17-yanvar bayonot e'lon qilib, Amerika Avom palatasining boshlig'i McCarthy parlament a'zosi Ko'rish Simsni Kengash palatasi va Avom palatasining ikki partiya a'zosidan tarkib topgan Amerika Davlat Majlisining Xitoy ishlar ijroiya komiteti raisligiga saylanganligini, shundaqla Sims kommunist hokimiyatga yordam bergan va uni qo'llaganlarni tekshirishni kuchaytirish to'g'risida qasam berganligini bildirgan. Ko'rish Sims o'zining Xitoydagi kishilik huquq dafsanchilik to'g'risidagi 76 qitimliq isbot anglash yig'iniga riyosatchilik qilganligini, parlament ijroiya Xitoy komitetining muhim qonunlarni ilgari surishda muhim rol o'ynaganligini so'zlab, yana Hong Kong kishilik huquq va demokratiya qonuni, Uyg'ur majburiy emgakning oldini olish qonuni qatorliqlarini tuzishda aktiv rol o'ynaganligini, bu ikki qonun loyihasi orqali Xitoyning qabih vahshiyligi uchun javobgarlikni ustiga olish kerakligini,
o'zining to'xtamay uzun muddatli xizmatiga tayinib, Xitoydagi kishilik huquq dafsanchiligiga davomli zarba berdiganligini ta'kidlagan. Amerika Federatsiya tekshirish idorasi Xitoyning chet eldagi parokanchilik harakatlariga qarata tekshirishni kuchaytirmoqda. Axios torining xabar qilishicha, Amerika Federatsiya tekshirish idorasi Amerika ijtimoiy taratquchisi Facebook'ga e'lon chiqarib, Xitoy hukumatiga munosabatli bo'lgan Amerikadagi yomon g'arazlik organlarning parokanchilik qilishi va raqamlik iz qo'g'lishiga uchragan kishilarning darhol o'zlari bilan aloqalashishini talab qilgan. Amerika Federatsiya tekshirish idorasi ilgari Xitoyning Amerikadagi Uyg'urlar qaratgan parokanchilikka qarata tekshirishni boshlagan bo'lsa-mu, lekin bu yuqorqi organning bu xil parokanchilikka qarata tunji qitim ijtimoiy taratqularda e'lon chiqarish ekan. Axios torining xabarida aytilishicha, Amerika Federatsiya tekshirish idorasi Amerikaning Filadelfiya rayonidagi Facebook abonentlariga chiqargan Xitoy tilidagi qo'sh e'londa tor hujumi, jismoniy va raqamlik parokandichilik, jismoniy hujum yoki qaqti-so'qti qilishlarga uchragan har qanday kishidan bu idoraning Filadelfiya ishxonasi bilan aloqalashishini talab qilgan. E'londa bo'libmi Xitoy ijtimoiy aloqa sipsi undidarda parokanchilikka uchirg'uvchilarni izlaydiganligi ta'kidlanib, balkim siz Xitoy hukumatining chegara halqagan ziyonkashligining qurboni bo'lishingiz mumkin deyilgan. Lekin Federatsiya tekshirish idorasi Axios toriga bergan yozim bayonotida davlat halqagan tahdidlarni nurg'un taraflardan hal qildiganligi, bu ijtimoiy taratqular e'lonlarini o'xshamagan tildagi tahdid, qo'rqitish qo'llanmalari, buni Federatsiya tekshirish idorasi tor betini o'z ichiga olganligini bildirgan. Amerika Federatsiya tekshirish idorasining bu e'loni yaqinda Nyu-Yorkdagi bir bino Federatsiya tekshirish idorasi tomonidan Xitoyning chet el soqchixonasi degan gumon bilan axtirilgan bir vaqtda e'lon qilingan ekan. Nyu-York vaqt gezitining bildirishicha, bu bino Nyu-Yorkdagi Tangliqlar ko'chasi, ya'ni Xitoy bozoriga joylashgan ekan.